Dünyanın en yavuz, kanxor hükümdarlardan biri, 50 milyondan artıq adamın umurga zamin bolgan, 2. Jahon urushining baş sababçısı, aşaddi milletçi Adolf Hitler aslida kim edi? Sudkor qilgur harami Hitler, deb yozgan edi mashhur shoirimiz G'afur G'ulom bir she'rida. Uning qirchang'idek ko'rimsiz gavdasi, yonlamasiga silliq taralgan sochlari, och ko'k va nursiz ko'zlari, qo'ng'iz mo'ylovi bir qarashda kishida dahshat emas, ko'proq kulgu uyg'otardi. U 1889-yil 20-aprelda Avstriyaning Braunau inne shahrida etikdos Alois va oqsoch xotin Klara oilasida dunyoga kelgan. Otasi keyinchalik bojxona tizimiga ishga o'tgan. Uning familiyasi aslida Schickelgruber bo'lishi kerak edi. Chunki uning otasi Alois shu familiyada yurgan. Keyin o'gay bobosi Hitlerning familiyasini olgan ekan. Bolaligida vaqt kelib dunyo tarixini o'zgartirib yuborish uning xayoliga ham kelmagan. Otasi pensiyaga chiqqach, Hitlerlar oilasi Avstriyaning Lambach shahriga ko'chib keladi. Ilk saboqni Filsham qishloq maktabida oladi. Keyin Lambach monastiriga qarashli diniy maktabda, Linzdagi real maktabda, Strehr bilim yurtida tahsil oladi. Xullas tez-tez yashash joyi o'zgarib turgani uchun uning doimiy o'rtoqlari ham bo'lmagan. Qanchalik g'alati bo'lmasin, Hitler bolaligida juda ko'ngilchan bo'lgan ekan. U bir gal Hafeld dalalarida bolalar bilan o'ynab yurganida daraxt tepasidan tushib ketgan polapon yovvoyi mushuk panjasiga tushgani, yirtqich bechora qushchani taqqos tushirganini ko'rib, dahshatga tushganini eslaydi. Polaponni mushukning changalidan qutqaza olmagani uchun o'zini ancha payt kechira olmay yurgan ekan. Linzga ko'chib o'tganlarida qo'shni hovlida bo'g'izlangan cho'chqa bolasini ko'rib, Gitler hatto hushini yo'qotgan. Shundan keyin bir haftagacha o'ziga kela olmay yurgan. Ana shu manzara sababli u butun umr vegetarianlikni, ya'ni butun umr go'sht yemaslikni ixtiyor qilgan. 1931-yildan to umrining oxirigacha u og'ziga bir luqma go'sht olmagan ekan. Gitler itlarni ham juda yoqtirgan. U o'z bog'ida Blondi laqabli nemis ovcharkasi bilan sayr qilishni yoqtirgan. U hokimiyat tepasiga kelgach, tabiatni, jonzotlarni muhofaza qilish bo'yicha ko'plab qat'iy va beomon qonunlar chiqargan ekan. Gitler Suqrotning "Men insonlarning fe'l atvorini o'rganganim sari hayvonlarga mehrim ortib boryapti" degan so'zlarini o'zi uchun hayotiy shiorga aylantirgan edi. Tilsiz jonzotlarning aqli idroki yo'q. Ular nima ish qilmasinlar, hech kim ularni ayblay olmaydi. Aynan aqli va tili yo'qligi tufayli ham ular mehrga, e'tiborga, himoyaga muhtoj. Insonga esa o'zini o'zi himoyalash, muhofaza qilish uchun aql va kuch berilgan. U ana shu imkoniyatlardan foydalanib, yashash uchun kurasha olmas, o'zini asray olmas ekan, u halokatga mahkum, deb yozgan edi o'z kundaliklarida. Hitler bolaligida san'atga, ilm-fanga mehr qo'ygan. Musiqa chalish, surat chizishga ishtiyoqi juda baland bo'lgan. U bolaligining eng shirin damlari o'tgan Linz yaqinidagi o'rmonlarni kezishni, tabiat manzaralaridan ilhomlanishni yoqtirgan ekan. 1903-yilda otasi, oradan 4 yil o'tib onasi og'ir xastalikka chalinib vafot etadi. Adolf onasining vafotidan so'ng tahsil olish uchun Venaga yo'l oladi. Badiiy akademiyaga kirish uchun bir necha bor urinib ko'radi. Imtihon paytida uning chizmalarini ko'zdan kechirayotgan bir professor miyig'ida jilmayib, "Iltimos yigitcha, qog'oz va bo'yoqni bunaqa isrof qilma. Sendan baribir rassom chiqmaydi" deya uni noumid ortga qaytaradi. Shundan so'ng uning rassomchilikka bo'lgan havasi tamomila so'nadi. Venada o'qishdan yiqilgach, kun o'tkazish uchun turli ishlarni bajarishga to'g'ri keladi. Hammollik ham qiladi. Buyurtmalar asosida turli e'lon va afishalar yozib pul topadi. Bir muddat qurilishda ham ishlaydi. Keyinchalik Venada taniqli professor Lyuger bilan tanishib qoladi. U o'ta ketgan millatchi bo'lib, yahudiylarni o'lguday yomon ko'rgan ekan. Keyinchalik ana shunday g'oyalar targ'ibotiga bag'ishlangan Ostara jurnali noshiri Lanz von Liebenfels bilan ham uchrashadi. Ular Gitlerning miyasiga antisemitizm g'oyalarini singdirib, uning haqiqiy qiyofasini shakllantirishadi. Endi u o'zini o'zi mustaqil fikriga, o'z maqsadi va g'oyalarga ega bo'lgan shaxs deya hisoblardi. Butun Yevropani yahudiylardan tozalash, slavyan millatiga mansub kishilarni ongsiz qullarga aylantirish, oqsuyak irq,
oriylarni yuborsa sanalgan nemislarning yetakchiligi va komronligini ta'minlashga xizmat qiluvchi qudratli imperiya barpo etishni o'z oldiga maqsad qilib qo'yadi. Shu maqsad yo'lida atrofiga ko'plab maslakdoshlarini yig'adi. Natsistlar partiyasiga asos soladi. Fitna yo'li bilan hukumat tepasiga chiqqach, o'z oldiga qo'yilgan maqsadlarni birma-bir amalga oshirishga kirishadi. Gitler o'zining muzaffarona yurishlari qanday dahshatli oqibatlar keltirib chiqargani ortiqcha tafsilotga muhtoj emas. 1939-yilning 1-sentyabrda boshlangan 2-chi jahon urushi roppa-rosa 6 yil davom etadi. Dunyoning 72 davlati bu mash'um urush girdobiga tortiladi. Yuzlab shaharlar vayronaga aylanadi. 50 milliondan ortiq inson nobud bo'ladi. Xullas, 2-chi jahon urushi nomi bilan tarixda qolgan muharaba Gitler va uning ittifoqchilari mag'lubiyati bilan yakun topadi. Bu urushning ko'lankasi va asorati bizning o'lkani ham chetlab o'tgan emas. 1.5 milliondan ortiq ham yurtimiz ana shu qonli urushga safarbar etiladi. Yurtimizning mard o'g'lonlari insoniyatning yovuzlik ustidan g'alaba qozonishiga munosib hissa qo'shadilar. Qo'lida qurol tutishga qodir vatandoshlarimizning aksariyati yovga ko'ksini qalqon qilib, jon olib jon bergan bo'lsa, yana millionlab ham yurtlarimiz front ortida mardonavor mehnat qiladilar. Jangga otlangan o'zbekistonliklarning 3dan 1 qaytib kelmadi. 10 minglab oilalar o'z pushti panohidan, onalar jiyarbandidan, farzandlar otasidan judo bo'ldi. Bu urush xalqimiz boshiga solgan musibatlar ham chek-chegara bilmaydi. Albatta, bu qonxo'r dohiy Adolf Gitlerning o'ziga yarasha g'animlari ham bor edi. Ma'lumotlarga ko'ra, unga 48 marta suiqasd uyushtirilgan. Ammo har gal kutilmagan tasodif yoki ehtiyotkorligi tufayli tirik qolgan. 1945-yil 30-aprel kuni Berlin Sovet qo'shinlari tomonidan zabt etilganligi haqida xabar topganidan so'ng u o'z joniga qasd qilishdan boshqa chora topolmaydi. O'z joniga qasd qilishdan avval u yaqin xizmatkorlarini chorlaydi. O'zi va xotinini o'ldirmoqchi ekanini aytib, ularning o'limidan so'ng jasadlarni yoqib yuborishni buyuradi. Tsianisti kalitola 2 ampulani birini turmush o'rtog'iga, ya'ni Eva Braunga, ikkinchisini esa o'zi iste'mol qiladi. Shundan so'ng xizmatkorlari ularning jonsiz jasadlarini boqqa olib chiqib, benzin sepib yoqib yuborishadi. Gitlerning o'limidan so'ng o'tkazilgan tibbiy ekspertiza jasad qoldiqlari uning aynan o'ziga va Eva Braunga tegishli ekanligini isbotlasa-da, Gitlerning Eva Braun bilan birga qochib ketgani, umrining so'nggi yillariga qadar Argentinada yashagani haqida ayrim ma'lumotlar ham bor. Ammo bu ma'lumotlar to'la-to'kis o'z isbotini topmagan.